prezidentning oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasida aholining biznes tashabbuslarini qo'llab quvvatlashni yangi bosqichga olib chiqishga doir qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilindi unga ko'ra ikki ming yigirma uchinchi yilda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasidagi loyihalarni moliyalashtirish uchun kamida o'n uch trillion so'm yo'naltiriladi kreditlar ustuvor ravishda dasturlar bo'yicha avval kreditlardan foydalanmagan aholi va tadbirkorlik subyektlariga ajratiladi shuningdek dehqon xo'jaliklari va kichik tadbirkorlik subyekt argaellik million so'mgacha garovsiz kredit beriladi qonunda belgilanishicha hokim yordamchisining tavsiyasiga ko'ra kredit summasining da o'n million so'mgacha bo'lgan qismi hunarmandlar uchun esa yigirma million so'mgacha bank kartalariga naqdlashtirilgan imkoniyati cheklangan holda o'tkazib beriladi bundan tashqari dasturlar doirasida kreditlarni yillik o'n to'rt foiz stavkada ajratish tartibi saqlab qolinadi